Merhaba hammaga, bugun sizlar bilan Stanley Gaming. Bugun bizning maqsadimiz maynerlik qilmoqchiman. Shuning uchun biz endi boshladik. Mana o'zimga bir soat o'ynab qo'yganman. Va qo'shimcha narsalar, bunaqa narsalarni qo'ymaslik uchun. Va bu yerda men yana PS narsalarni yig'dim. Bir ozgina shaxtalik qilmoqchiman bu videoda. Yangi Telegram kanal ochmoqchiman. U gruppa, u yerda narsalarni sotishga qo'yaman. Agar kimlarga yoqsa olmoqchi bo'lsa, kommentariyaga yozsin, men ba'zi arzonroq qilib berishim mumkin. Va bir ikkita kerak narsalarni olamiz va menda larda men hozir Besmashning saytning anaqasida turibman. Ochgan ekan, o'shani bir obunachim aytdi, o'ynab ko'ring dedi. Mana o'ynashga boshladim. Yaxshi ekan, ancha qulay va ancha oson ekan kuchayish. Hozir sizlarga kirib maslahat beraman o'ynashda. Mana ko'rib turganingizdek, biz hozir boshlaymiz. Faqat obuna bo'lishingizni iltimos so'rayman, chunki juda kam inson obuna bo'lib ko'rar ekan meni. Obuna bo'lib qo'ysalar, shuncha mehnatimni qadrlab qotayapti. Nega smeling ishlamayapti? Qotayotgani uchunmi? Staklardan ko'rib turganingizda qotyapti, anchagina qotyapti. Qotmayapti desam yolg'on qilgan bo'laman. Negadir u hamma videolarni olayotgan paytim qotadi notebook. Shunga tushunmayman. Hozir men ozgina rapiz olaman va bitta kirka yasaymiz hozir. U kirkani men bitta sandiqning ichiga qo'yib ketaman. Butun inseksiya bitta RTP qilib, ikkita uchinchi RTPda qo'yaman. Sizlarga sog'ib. Ikkita almazdan yasayman va qo'yaman. Agar yurtlarga nizirtlarga qo'yaman. Mayli, qisqa qo'zdan qo'shishlari mumkin. Shuning uchun nizir qilmaylik. Xo'sh. Avval endi yig'ib olish kerak bulardan. Yarim bu qoldi, shuning uchun bularni ham qo'shib olaman. Mayli, almazim qolmasa ham, obunachilarim uchun almazni ham ayamayman. Agar kimgadir kerak bo'lsa, men mana men shu joylarni kesib tashlamoqchiman. Shuning uchun tayyor bo'lgandan keyin ko'rsataman.